Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. Sport telekanalida futbol bo'yicha O'zbekiston Superligasi o'yinlari doirasidan o'rin olgan ajoyib uchrashuvlardan biri. AGMK hamda Samarqand Dinamo jamoalari o'rtasidagi uchrashuv. Bugun Superligada 19-tur o'yinlari davom ettiriladi. Biroz vaqt ilgari, ya'ni 2 daqiqa oldin Olmaliq shahridagi ushbu stadionda ana shu o'yinga start berilgan. Ikkala jamoaning maqsadi bitta, u ham bo'lsa bugungi o'yinda g'alaba qozonish. Turnir jadvalidagi o'rindan kelib chiqqan holda mana shunday xulosani bemalol aytishimiz mumkin. Keling, uchrashuvni e'tiboringizga kech taqdim etayotganligimiz bois aytib o'taman. Oq kiyimda maydon egalari AGMK jamoasi futbolchilari harakat qilishmoqda, ko'k kiyimda esa Samarqandlik futbolchilar. Jamoalar tarkibini tezkorlik bilan tanishtirib o'taman. AGMK tarkibi quyidagicha. Hozirda 32-32 raqamda Suhrob Sultonov o'yinchilar. To'g'rog'i himoya chizig'i 8-chi Sanat Sheyxov, 23-chi Akmal Shorahmedov jamoa sardori, 88-chi Igor Zonich, 33-chi Sardor Rahmonov, yarim himoyada esa Erkin Boydullayev 3-chi, Mirjamol Qosimov 4-chi raqamda, 5-chi Dilshod Jo'rayev, 7-chi Elgurja Grigorashvili va 97-chi raqamda Jasur Yaxshiboyev. Hujum chizig'ida 99-chi raqamda Shahzodbek Nurmatov. Mirjamol Qosimov jamoa bosh murabbiyi aynan mana shu tarkibni bugungi uchrashuvga taqdim etgan. Dinamo futbolchilari tarkibi: Botirali Ergashev 1-chi raqamda darvozada turibdi. Hozir maydon egalarining hujumini ko'ramiz. Yaxshiboyev to'pni o'tkazib yubordi va mana bu vaziyatda Shorahmedov jamoa sardori tomonidan yetkazib berilgan to'p darvozabon tomonidan qaytarilmoqda. Demak, himoya chizig'i Dinamo Samarqandda quyidagicha: 4-chi raqamda Akimxon Alamxonov, 7-chi Jasur Azimov jamoa sardori, 24-chi raqamda Jasurbek O'rmonov, 27-chi raqamda Ixtiyor Toshpo'latov. Yarim himoya 11-chi Qadamboy Nurmatov, 16-chi Bobur Qosimov, 23-chi Sardorbek Eminov, 28-chi Obidjon Hakimov, 34-chi raqamda Shohruxbek Abdurahmonov va oldingi eng so'nggi chiziqda, ya'ni hujum chizig'ida Bahodir Nasif 14-chi raqamda harakat qilmoqda. Davron Fayziyev jamoa bosh murabbiyi. Jasur Muxtorov boshchiligidagi hakamlar guruhi, demak Jasur bosh hakam. Unga qanotlarda Baxtiyorxo'ja Shavkatov hamda Renat Nugmanovlar yordam beryapti. Ikkala jamoaning maqsadi bitta, u ham bo'lsa g'alaba qozonish. AGMK anchadan buyon g'alaba nashidasini sura olmayapti. Ayniqsa o'z uyida o'tayotgan uchrashuvlarda. Dinamo esa birinchi davrani shov-shuvli tarzda boshlagan edi va ancha paytgacha turnir jadvalida yuqori o'rinlarga da'vogarlik qilganligini ko'rdik, ammo so'nggi o'yinlar bu anchagina jamoani turnir jadvalida quyiga tushib ketishiga sabab bo'ldi. Turli ma'lum va noma'lum sabablar mavjud, imkon qadar buni o'yin davomida aytib o'tishga harakat qilaman. Yaxshiboyevdan ajoyib uzatma, Qosimov bu to'pga yetib bordi va 5 nafar oq kiyimdagi AGMK futbolchilari jarima maydonchasi ichiga kirib kelgan edi. Raqib darvozaboni Botirali Ergashev to'pni qaytarib yuborishga muvaffaq bo'ldi. Hujumning 2-chi to'lqini yana aynan mana shu chap qanotdan to'pning jarima maydonchasiga yetkazib berilishi bilan yakuniga yetdi. Grigorashvilining zarbasi. Hisob ochilmoqda. 6-chi daqiqada Elgurja Grigorashvili. Qarasam 2-chi davradan mana shu AGMK jamoasiga o'tgan futbolchi 5-chi golini raqib darvozasiga yo'llamoqda. Musobaqalar davomida imkon qadar kechirasiz. Grigorashvili xuddi shunday 5-chi goli raqib darvozasiga kiritilmoqda. Ancha tezkor gol bo'ldi. Samarqandliklar darvozasi tomon uyushtirilgan hujumlar. Mana bu yerda 11 metrlik belgidan biroz yiroqroqda gruziyalik futbolchini samarqandliklar bekor qoldirishgan, hech kim yo'q qarib oldida va birinchi urinishda to'pni o'ziga to'g'riladi, ikkinchi urinishda esa darvozaning uzoq burchagiga to'pni yo'naltirib hisobni ochishga muvaffaq bo'lmoqda.
boshlanishi yomon emas, gollarga boy futbol kimga yoqmaydi deysiz, o'ylaymanki samarqandliklar ham bunga javob qaytara olishadi. Balkim aksi bo'lar, agentga yirik hisobda g'alaba qozonadi. Qisqasi bu futbol hamma narsa bo'lishi mumkin. Demak, maydondagi o'yinchilarni, murabbiylarni va albatta hakamlarni ham tanishtirib o'tdim. Uchrashuv hakami shundagina chalayapti. Demak, 3-chi daqiqa yildizcha boshlanadi. Xo'p, 19-chi tur uchrashuvlari xabaringiz bor, kecha boshlangan edi. Ikkita uchrashuv o'tgan, Anjonda o'tgan, Anjon hamda Sog'diyona jamoalari o'rtasidagi uchrashuv 0-0 hisobida yakuniga yetdi. Durang natija qayd etilgan, ikkala jamoa ham bittadan ochkoga egalik qilmoqda. Turnir jadvalida outsider hisoblanmish 14 ta jamoa orasidagi 14-chi pog'onani egallab turgan Buxoro o'z uyida Surxonni qabul qildi va 0-2 hisobda imkoniyatni boy berdi. Maydon egalarining yana bir hujumi, bugun ularning kayfiyati ancha boshqacharoq shekilli. Surxonga 0-2 hisobda imkoniyatni boy bergan Buxoro ochkolari soni 15 taligacha qolmoqda. Bugun yana ikkita o'yin bo'lib o'tadi. Navoiyda Qizilqum Nasafni qabul qiladi, Olmaliqda esa AGMK Dinamoni qabul qilmoqda. Mana shu uchrashuv e'tiboringizga to'g'ridan to'g'ri Olmaliq shahridan taqdim etilmoqda. Qolgan uchrashuvlar ertaga o'tkazilishi kerak. Lokomotiv Metallurg, Navbahor Paxtakor hamda Qo'qon Bunyodkor o'rtasida bo'lib o'tadi va shu bilan 19-chi tur uchrashuvlariga yakun yasaladi. Paxtakor bu yilgi chempionatni qariyb o'ziniki qilib bo'lgan. 15 ochkolik farq bilan Lokomotivda birinchi o'rinda bormoqda. Hali mag'lubiyatga uchramagan, bor yo'g'i salbiy natijasi 2 ta durang. 16 uchrashuvda g'alaba qozongan, 50 ta ochkosi bor. Lokomotiv yomon boshlamagan edi. Lekin bugungi kundagi 15 ochkolik farq ushbu jamoani menimcha to'g'ri hali tur ko'p, lekin Paxtakorni bugungi o'yini va tarkibi bilan biror bir jamoa unga jiddiy qarshilik ko'rsatadi deyish qiyinroq. Lokomotiv 18 ta uchrashuvdan 35 ochko jamg'arib, 2-chi pog'onani egallab turibdi. Bunyodkor bu yilgi mavsumda haqiqiy inqiroz ko'chasiga kirib qoldi. Mavsum avvalida jamoa quyiligiga tushib ketarkan, Bunyodkor jamoasi tarqatilayotgan degan bir pallada ushbu jamoani fidoyi insonlar saqlab qolishga muvaffaq bo'ldi va bugungi kunda 18-chi turdan so'ng ko'rib turganingizdek 3-chi pog'onani egallab turibdi. Hattoki Lokomotivni quvib o'tish imkoniyati ham bo'lib qolish ehtimoli yo'q emas. Yaxshi imkoniyat va Shohmoz Nurmatov, Shahzodbek Nurmatov to'pni markazroqqa aniq yetkazib bergan edi, ammo bu safar Dinamo futbolchilari foydasiga omad kulib boqdi desam to'g'riroq bo'ladi. Aql bilan o'ynadi deb aytish menimcha unchalik to'g'ri bo'lmasa kerak. Har qalay Nurmatovning uzatmasi oldinga emas, to'g'ri uzatmaydi. Sherigi turgan nuqtaga yetkazib berdi. Har qalay yo'l-yo'laki to'p samarqandlik, to'g'rog'i Dinamo futbolchisiga tekkan holda yo'nalishini o'zgartirdi va xavf bartaraf etilgan edi. Qisqasi turnir jadvalida hali bir qator jamoalarda 2-chi va 3-chi o'rinni egallash, mavsumni sovrin bilan tugatish imkoniyati mavjud. Lokomotiv, Bunyodkor, Sog'diyona, Surxon, Nasaf, keling ana Navbahorni ham qo'shib ko'raylik. Balkim jamoaning ishlari mavsum yakunida anchagina o'zgarib ketar. 8-chi pog'onada Metallurg boryapti, 23 ta. Endi Metallurg ham harakat qilsa bo'lar, ammo bu yog'i endi ancha qiynalgan jamoalar. Qiynalgan jamoalarni boshini Samarqand Dinamo jamoasi egallab turibdi 9-chi o'rin bilan. 10-chi Andijon, 11-chi Qo'qon 1912, 12-chi Qizilqum, 13-chi AGMK va 14-chi o'rinda Buxoro. Asablarim tugadi deb aytib o'tgan edi.
Tavron Fayziyev hozir ham holatini ko'ryapsiz. Murabbiy so'nggi turlardagi, so'nggi o'yinlardagi o'sha muvaffaqiyatsizligi sabab har taraflama qiynalayotganligini aytib o'tgan edi. O'yinchilarim yosh, o'rinbosarlar tarkibidan biror bir futbolchini asosiy tarkibga olishim ancha qiyin ish, shu sababli bori bilan mana shu natijani qayd etishga majburman. Va qolaversa bu belgilangan vazifani uddalash imkoniyatimiz bor deb aytishga aytdi-yu, ammo o'sha asabga tegadigan, xalaqit qiladigan omillar ham borligini aytib o'tdi. Muammo qayerda bo'lmaydi. Albatta, tiriklik dunyosida har doim bunday masalalar ko'rilgan, bo'lgan, bo'ladi ham. Menimcha, har doim yo'l topiladi. Maqsad shu Superligada Dinamo bilan qola olishlik va keyingi mavsumda biror bir aniq maqsad sari intilish bosh vazifamiz deb aytib o'tdi. Anchagina gaplashib turdik Davron Fayziyev bilan. Murabbiyni tushunish kerak, ko'proq bu muxlislarga, ya'ni Dinamo muxlislariga tegishli. O'yinchilarning o'yini chiqmay qolishligi mumkin. Iqtisodiy holati o'sha klubni qisqasi jamuljam bo'lib jamoani qo'llab-quvvatlashda davom etsa, etishsa Samarqand muxlislar va futbolchilar birga harakat qilsa maqsadiga erishishlari mumkin. Mana bu yerda esa hozircha Dinamo'ning ishlari ko'ngildagidek emas. Jamoa uyushtirayotgan hujumlar darhaqiqat biroz yaxshi ko'rinish olmayotganligini ko'ryapmiz. Lekin kiritib olgan golidan so'ng o'zingiz ham sezib turibsiz, xo'p. 10 daqiqa o'tibdi qarib. AGMK jamoasi futbolchilarida ham biroz xotirjamlik yo'q emasdek tuyulyapti. Balkin vaqtinchalik holatdir, chunki o'tkazib yuborilgan goldan so'ng o'sha darvozaga qabul qilib olgan jamoa, golni darvozagasiga qabul qilib olgan jamoa imkon qadar tezkor gol qaytarishga harakat qiladi va bu sayi harakatlar sabab qarama-qarshi tomonda turgan jamoa biroz himoyaga e'tibor qaratishi bu odatiy tusga aylangan, balkim shu jarayon kechayotgandir. Hozir to'p uchun jiddiy kurash olib borildi. Shohruxbek Abdurahmonov o'zi kirib borishga urinib ko'rgan edi, to'p yana AGMK futbolchilari tomonidan oldirib qo'yildi. Yana o'sha futbolchining o'zi Shohruxbek Abdurahmonov va yo'llangan zarba. Bu safar yana ham oldinroqqa borishni maqsad qilmasdan uzoq masofadan zarba yo'llashga urinib ko'rdi 34-chi raqamda Shohruxbek Abdurahmonov. Hozirgina aytib o'tgan edim, o'sha o'yinni o'z qo'liga olishga harakat qilyapti. Markaziy yarim himoyachilardan biri. Xo'p, Davron Fayziyev 4-2-3-1 sxemasini joriy qilgan holda AGMKga qarshi ko'rsatayotgan bo'lsa, xuddi shu holatni aynan Jalol Qosimov tanlagan tarkibda ham ko'rishimiz mumkin. Qosimov o'sha Bunyodkordan AGMKga o'tgandan so'ng bir qator futbolchilarni ham olib o'tdi. Ancha paytdan buyon ko'nikma hosil qilgan edik o'sha Bunyodkor tarkibida. Olaylik Dilshod Jo'rayevni. Markaziy himoyada ancha payt faoliyat yuritdi. Ajoyib tarzda hozir to'pni qaytarishga muvaffaq bo'lyapti. Erkinboy Dullayev hujumni mana shu tariqa to'xtatib qo'yishlik jamoani agar qarshi hujumda o'ziga kela olmasa ancha qiynaydigan holatlardan biri. Lekin to'p aniq yetib bormadi va hujum to'xtab qolgan. Qolaversa aynan mana shu nuqtada o'yin qoidasi ham buzilganligini e'tiborga olishimiz xohlardim. Ilgurja Grigorashvili mana shuni ko'rib turibsiz. Qizilqum tarkibida anchagina faol bo'lgan edi. Kam mavsumda bu yil endi hozirda AGMK tarkibida kiritilgan gol muallifi to'p jari maydonchasi ichida Botirali to'p yo'nalishini nazorat qildi va osonlik bilan bo'lganda ham ancha xotirjamlik bilan bu to'pni egallab oldi. Bahodir Nasimov to'p uchun kurash olib borgan edi, ammo Igor Zonich imkoniyat bermadi unga.
Yonich ham markaziy himoya vakili hisoblanadi. İki kanat ham anchagina kuchli aga imkoni. Akmal Sharofmedov, Zulshod Jo'rayev hamda Jasur Yaxshiboyev o'ng kanatda shakllanmoqda. Shakllantirilgan to'g'rirog'i San'at Sheyxov xuddi Dilshod markaziy himoyada o'ynagani singari hozir Sheyxov ham himoyagacha qaytarilgan va bu ishni uddalab kelmoqda. Aslida esa yarim himoya orqali anchagina tanilgan futbolchilardan biri. O'ziga xos iqtidori mavjud. Qisqasi himoyada o'ynaydimi, boshqa joyda o'ynaydimi, undan o'sha qaysi jamoada o'ynashidan qat'iy nazar, qaysi nuqtada o'ynashidan qat'iy nazar har doim gol talab qilishadi, gol kutishadi. Gol ura oladigan o'yinchi. Gol ura oladigan o'yinchilardan biri Jasur Azimov jamoa sardoriga nisbatan jamoa sardori Akmal Sharofmedov biroz jarohat yetkazib qo'ydi shekilli to'p uchun kurashda. Jasur Muxtorov. Yo'q, yaxshi. Jasur o'rnidan turdi. O'yin davom ettira oladi. Igor Shkvirin. Olmaliq jamoasining sobiq bosh murabbiylaridan biri. Jamoasi o'yinni tomosha qilish uchun kelgan. Maydon egalarining navbatdagi hujumi Yaxshiboyev. Jasur ajoyib tarzda kirib bordi. Mirjamol esa bu vaziyatda Jasurni tushunmadi, ammo olqishlab qo'yapti. Zo'r o'ynading, yaxshi pas berding deb. Yugurish kerak, kutish kerak, sezish kerak. Mana shu yerda hujum qilsa bo'ladi. O'yin qoidasini buzib qo'ydi. Bitta eshitgandek bo'ldi. Bobur Qosimov. Yana sifatdan qo'pol o'ynadi. Nasimov tomon uzatilgan to'p, Sardar Rahmonov to'pni qaytarib yubormoqda. Mehmonlar hujumi. Sardarbek Iminov orqaga qaytaryapti. Sardarbek Iminov. Yaxshi o'tishga muvaffaq bo'ldi, ammo to'p uzoqlashib qoldi. Jarohat olmoqda. San'at Sheyxov. Bu yerda Qadamboy bilan to'qnashib ketilyapti. O'yin holati o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Qadamboy to'p bilan tashlandi. Oyoqlar to'qnashuv vujudga kelgan ekan. Og'riqli to'qnashuv. Albatta yordam ko'rsatilishi kerakdir balkim. Uchrashuv hakami hozircha bunga ehtiyoj sezilmayotganligini e'tirof etyapti. Yo'q, kirishga ruxsat berdi. San'atni jarohati og'riqli bo'ldi shekilli, hali ham biroz jabr tortayotgandek tuyulmoqda. Yo'q, o'rnidan turdi. Bu esa kiritilgan gol. Hakimxon Alamxonov to'pni boshi bilan qaytarib yuborgandek tuyulgan edi, ammo to'p to'ppa to'g'ri Grigolashviliga kelib tushdi. Oqibatda esa Ilgudja 16 metr masofani, ya'ni chiziqning ustidan to'pni Ergashev darvozasi uzoq burchagiga joylab qo'yishga muvaffaq bo'ldi. 3-chi daqiqada kiritilgan gol, o'yinning esa 21-chi daqiqasi o'tib bormoqda. 1-0 hisobida maydon egalari oldinda borishmoqda. Yana gruziyalik futbolchi to'pni egallab olishga harakat qilyapti. Yuqoridan to'p uzatilgan edi, biroz noqulayroq, ammo unga nisbatan o'yin qoidasini buzdi deb hisobladi uchrashuv hakami. Ancha yaqin turgan edi va bu yerda bo'yniga olgisi kelmayapti. Dinamo futbolchisi Ixtiyor Toshpo'latov. To'pga o'ynadim, to'p uchun o'ynadim dedi, lekin Jasur Muxtorov vaziyatga ancha yaqin turgan edi. Bu yerda hammadan ham ko'ra unga holat yaxshi ko'rinib turgan edi. Jarima to'pi, vaziyat
safar endi gruziyalik futbolchini bir necha kiyimdagi o'yinchilar qo'riqlashmoqda. To'p uzatilib berildi. Xavfli imkoniyat, xavfli vaziyat, yaxshi imkoniyat bo'lgan edi. Shahzodbek Nurmatov tomon uzatilgan to'p edi, ammo qaytgan to'pni tepish darvozaga aniq yo'llash masalasida agentlik futbolchisining shu yurishmadi. Yaxshiboyevga tekkan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketyapti. Jasur Yaxshiboyev Olimpiya terma jamoasi tarkibida gol kiritishga muvaffaq bo'ldi. Ikkita gol, biri o'sha Eron bilan bo'lgan o'yinda yagona gol. Qisqasi o'zbek futbolining kelajaklaridan biri. AGMK hamda Samarqand Dinamo bir-biriga qarama-qarshiligi ma'lum qilinishicha bugun 20-to'qnashuv, o'ziga xos 20-to'qnashuv. Bugungacha o'tkazilgan 19-ta uchrashuvning 8-tasida bugungi maydon egalari g'alaba qozonishgan. 7 marta samarqandliklar bayroqni olgan. 4-ta uchrashuvda esa tomonlar durangga rozi bo'lishgan ekan. To'plar nisbati 24-20. Bugun 25-20 bo'lib turibdi hozircha. AGMK foydasiga ushbu ko'rsatkich ham birinchi turda, birinchi davrada Samarqandda kechgan uchrashuvda samarqandliklar ushbu jamoani minimal hisobda 1-0 hisobida mag'lub etishga erisha olishgandi. Jasur Yaxshiboyevdan navbatdagi uzatmani ko'ramizmi? Ko'rdik. Nurmatov, Rahmedov, yana Jasur, yana Shor Ahmedov. Yo'q, to'p maydon tashqarisiga samarqandlik futbolchidan chiqib ketmoqda. Ibrohimov ketayotgan edi, jarima maydonchasi ichida Nurmatov, Ahmedov va to'p yetib bormadi. Samarqandlik futbolchilar jarima maydonchalari ichida ko'pchilikni tashkil etar edi. Zonich to'pni orqaga qaytarib yubormoqda, tezkorlik bilan hujum chizig'iga imkon qadar. Jasur Azimov jamoa sardori to'pni tezkorlik bilan o'yinga kiritdi. Yana bir marotaba ancha oldinroqdan endi shu ishni amalga oshirish kerak. O'yin qoidasi buzilmadi. Nasimovga nisbatan Zonich yana aniq o'ynadi deb hisobladi Yasir Muxtorov. Elguja to'pni jamoa sardoriga Akmalga yetkazib bermoqda. Akmalning hududi bo'sh, qancha yugursa bo'ladi. Faqat qarama-qarshi tomonda Azimov turgan edi. Ajoyib uzatma, Elgurjaning harakatini kutamiz. Yo'q, ulgurmadi. O'zini yaxshi pozitsiyaga olib chiqishga harakat qilib ko'rgan edi. Himoyachilar bu safar aql bilan anchagina yaxshi o'ynadi. Qarshi hujum mana shu yerda o'tib ketish mumkin. O'tib ketish imkoniyati mavjud. Samarqandliklarda imkoniyat. Nasimov. Qani Nasimov. Taqlisini bilmay qoldi. Sheriklarni kutishga to'g'ri keldi. Zarba yo'llanarmikan uzoq masofadan? Zarba yo'llandi. To'p o'yinchiga tekkan holda qaytmoqda. Jamoa sardori Azimov to'pni yana o'sha yerga yetkazib beryapti. To'p samarqandliklarda qolganligi bois ham bosh hakam o'yinni to'xtatmadi. Endi esa out. Samarqand Dinamo futbolchilarining hozir uyushtirgan hujumi ajoyib tarzda shakl topdi. O'zi qoqilib ketgan ekan. Jasur Yaxshiboyev aybdor deyishga menimcha asos yo'qdek. Yaxshi hujum tashkil etishgan edi. Bahodir juda ham tajribali, qator ko'p yillardan buyon hujum chizig'ida asosiy tartibda harakat qiladi. Yaner maqomiga ham ega bo'ldi. Terma jamoa tarkibidagi o'yinlarga ham guvoh bo'lganmiz. Bunday vaziyatda u qaror qabul qila olishi kerak. Lekin hozir nima uchun bunday xulosaga keldi? Balkim yaratilgan imkoniyatni 100% amalga oshirishni aql bilan o'ylagandek bo'ldi. Vaholanki
bemalol tavakkal qilib o'zining o'sha imkoniyati tajribasidan kelib chiqib harakat qilsa ham bo'lardi. Endi bu meni fikrim. Bahodir Upayda nimani o'ylagan to'g'risi. Balki unga Davron Fayziyev mana shunday vaziyatlar uchun alohida ko'rsatma bergandir. Yana shaxsiy fikrimga qaytishga to'g'ri keladi. Ko'rsatma bergan taqdirda ham bu darajadagi tajribali va nomdor hisoblangan o'yinchilar o'zining fikriga ega bo'lishi kerak. Tepish kerak gol urish uchun. Yana unga yetkazib berilgan to'p, Bahodirdan to'p o'tib ketyapti, ulgurmayapti. Grigolashvili chapdan yana oldinga qarab yurishda davom etmoqda, to'xtadi, sherigini kutyapti, orqaroqqa to'pni yetkazib berishdan boshqa variant topa olmadi. Sardor Rahmonov u ham orqaga qarab chekinmoqda. Yana o'g'irlib oldi endi oldinga Grigolashvili. Yo'q joyida va endi darvozabon Botirali Ergashevgacha to'p qaytdi. Samarqandliklar yangi hujumni boshlashlari kerak. Jasurbek O'rinov. Qadamboy Nurmatov. Uzatma. Kim bor? Hech kim yo'q. Markaziy chiziqda Jamal Qosimov. To'p yana Samarqandliklarda. Mana endi imkoniyat bo'lishi mumkin. O'yin qoidasi bu zulmda. 8-chi raqamda Sanat Sheyxov endi aybdor. Hakamga ham ola qarab qo'yibdi. Oyog'iga turtib yuborgan ekan. Shohrubek Abdurahmonov. Chimayapti. Ayniqsa raqib jarima maydonini atrofida. Yaxshi standart vaziyatga egalik qilishi mumkin. Hozir Dinamo futbolchilari agar vaziyatni natija bilan yakunlashsa, vaziyat tenglashadi. Kela jamoa ham hammasini boshdan boshlashga to'g'ri keladi. AGMK futbolchilarining hammasi o'z jarima maydonchalari ichiga kirib bo'lishdi. Qutqarish kerak. Shuhrob Sultonov jonli devorni diqqat bilan o'rnatib bo'ldi. Yo'qosh Bulatov. Hozirda Jasurbek O'rinov ham bor. Eminov. Biroz orqaroqda. Jasur Muxtorovning hushdagi chalinganligini to'g'ri tushunmay qoldim. Sabab nima bo'ldi? Qaror vaziyatda ham anglash qiyin. Jonli devordagi o'yinchilarga xalaqit qildi deb hisobladi shekilli. To'g'risi buni o'rganib chiqishga to'g'ri kelar ekan. Jarayon juda ham tez amalga oshirildi. Hakamning xulosasini to'g'risi aniq bir izoh bilan ifodalashdan ojizman. To'g'ri tushunasligini umiddaman. Bitta gol farqi bilan Dinamo jamoasi ortda qolmoqda, lekin umumiy vaziyatni o'nglashga muvaffaq bo'ldi. Hujumlar paydo bo'ldi, xavfli vaziyatlar, himoya ham biroz o'z o'rnini topgandek. Maydon markazida to'p uchun jiddiy kurash kechdi. Gujja harchand urinmasin, uddalay olmadi. Mana bu vaziyatda esa Qadamboy Nurmatovga nisbatan o'yin qoidasi buzildi. Ajoyib uzatma, bu to'pga yetadigan bo'lsa, hozir Samarqandliklar yana bir xavfli vaziyatni AGMK darvozasi oldida vujudga keltirishlari mumkin. To'p uzatib berildi. Sultonov mushtlari bilan to'pni qaytarib yubormoqda. Yaxshiboyev. To'p yana Samarqandlik futbolchilarda. Zarba, ammo Donichga tekkan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketyapti. Bahodir Nasimov. Bir o'zi turgan edi. Unga emas, darvoza tomon yo'naltirilgan edi. Mana bu vaziyatda to'p yana yetkazib beriladimi? To'p o'yin burchakdan o'yinga kiritiladigan bo'ldi. Samarqandliklar anchagina bosimni kuchaytirishga erisha olishdi. Hozir Bobur Qosimov o'tib keta olganda edi. Darvoza tomon yurishi aniq edi. Darvoza oldida esa vaziyatda Ixtiyor Toshpo'latov turgan edi va biroz orqaroqda Bahodirni ham balkim topgan bo'lar edi. Standart vaziyat. O'sha Shohrubek Abdurahmonov. Yomon taassurot qoldirmayapti.
Abidjon Hakimovning uzatmasi, xavfli vaziyat, yana to'p darvoza tomon yo'naltirildi, ammo noaniq zarba. Suprob Sultonov jarohat oldi shekilli. Takroriy vaziyatda ko'ramiz, u to'p uchun jiddiy harakat qilgan edi. Oyog'im uchun bosib oldi deya, adashmasam. Qarang. Darvoza bor. Yaxshi o'ynagan. Bu safar ham mushti bilan to'pni darvozaga yo'llayapti. Oh, tegmay qolgan ekan vaziyatda Samarqandlik futbolchi tovonining ichki qismi bilan to'pni darvozaga yo'llab yuborish maqsad qilganda gol bo'lganda ancha chiroyli gol bo'lardi. Lekin bo'lmadi gol. Dinamo jamoasi futbolchilari ancha faol. Yana o'ng qanotdan hujum markazga ko'chyapti. Qarama-qarshi tomonga to'p yetkazib berildi. Qadamboy Nurmatov bu to'pni egallab olish kerak, egallab ola olmadi. Bir qarashda to'xtatib oladigandek edi-yu, ammo bunday bo'lib chiqmadi. Mana bu yerda esa AGMK futbolchisi tep-tekis joyda xatoga yo'l qo'yib, to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yuboryapti. Jamoa sardori Akmal Shorahmedov. Ajoyib o'yinchi. Va ancha yaxshi inson ham. Quvnoq. Samarqandliklar qamal qilishyapti. Balkim natijasini berar. Natija uchun harakat qilayotganligi aniq. Nasimov. Orqaga to'pni uzatgan edi. Jo'rayev egallab oldi bu to'pni. To'p yana o'tga chiqib ketyapti. Dilshod Jo'rayev yildan yilga shakllanib, tajribasi ortib borayotgan yana bir iqtidor egasi. Mana xato va bu yerda kim bor? Sultonov to'pni egallab olyapti. O'z sherigidan qabul qilib olyapti-ku. Yasir Muxtorov tasodifiy holat deb hisobladi. Portadi lekin. Bu jarayonga nisbatan ham. Samarqandliklar borgan sari golga yaqinlashyapti. Qarang. Takroriy vaziyat ham berildi. Yana bir marta tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Yaxshi aldamchi harakatlar. Sardorniki Eminovda. Bu safar uzatma ko'ngildagidek emas. Umumiy ko'rinishda Dinamo jamoasi o'z o'yinini topib oldi. Ammo tezkor gol ularning darvozasiga kiritilgan. AGMK oldinda boryapti va bu anchagina yaxshi holat ular uchun. Ammo qaltis tomoni ham bor. Yomul ham yog'ayotganligini ma'lum qilishdi menga. Konsertsiya rejissyorimiz Jamoliddin Suyarov. Lekin menga ko'rinmayapti, sezilmayapti ham. O'sha yoritishlarga asosan kameralarni to'g'irlaganda biz ko'rib olar edik. Demak, yomg'ir sabab o'ynash yana biroz qiyinroq kechishi mumkin. Va yana shu masala bo'yicha Davron Fayziyevning bir gapini eslashga to'g'ri kelyapti. Ana shu yerda yomg'irni ko'rsatishga harakat bor. Davron Fayziyev uchrashuvdan oldin mana shu maysaga suv sepildi. O'yinning vaqti ancha kech. Havo ajoyib. Lekin meni futbolchilarim bunday maydonda adaptatsion jarayonda, ya'ni mashg'ulotlarni ancha boshqacharoq sharoitda o'tkazganligi bois biroz qiynalishadi. Shundan qo'rqib turibman. Sirpanchiq, maysa, hattoki projektorlarning yorug'i ham salbiy ta'sir qilishi mumkin deb aytib o'tgan edi. Yo'q, menimcha aksincha, samarqandliklarga bunday ajoyib muhit, sharoit
ilhom baxsh etyapti shekilli. Hozircha o'yinni ham ko'rib turibsiz. Dinamo jamoasining o'yini anchagina mazmun kasb etib qolgan edi. Endi qarshi hujumda hozir agentga biror bir ishni qoyil qilib ketmasa, samarqandliklarda ham oldida bir taym turganligini inobatga oladigan bo'lsak, mehmonda o'ynayotganligini inobatga oladigan bo'lsak, yo'qotadigan ishlarsi yo'q, qolaversa mana bunday hujumlar Shuhrob Sultonovni terlashga majbur ham qilmoqda. 37-chi daqiqa. Ko'rsatib o'taman, 3-chi daqiqada Grigolashvili tomonidan kiritilgan gol hozircha AGMKga g'alabani taqdim etyapti. To'pga yetib borilishga urinish boru, ammo yetish imkoniyati bo'lmadi. Sababi AGMK futbolchilari bosim o'tkazgan bir pallada Dinamo o'yinchisi to'pni maydon tashqarisiga yuborgan edi. Maydon tashqarisi emas, keling darvozabonga yetkazib berishga urinish deb hisoblaylik. Biz yana bir murabbiylardan biri ham Mo'minjonov ham uchrashuvni kuzatib borayotganligini ko'ryapmiz. Xo'p, AGMKdan standart burchak to'pi Javol Qosimovning uzatmasi. Botirali Ergashev. Qadamboy yiqilib tushyapti. To'p uchun kurash. Rahmetov to'pni egallab oldi. Oldinga borayotgan bir pallada Jasur ulgurmadi. Boshqa Jasur O'rinov to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. AGMKdan navbatdagi hujum. Bu yerda Hakimxon Alamxonov yaxshi o'ynadi. Bosh bilan to'pni sherigiga aniq yetkazib berdi. Zonich to'pni kuzatib darvozabon tomon ketishini nazorat qilmoqda. Shuhrob Sultonov. Grigolashvili yana. Что у нас получилось? Vaziyatlarni uchrashuvlar davomida yo'qqa chiqarardi. O'yindan tashqari holat bor ekan. Xodirlar bu safar yaxshi o'ylangan edi. Umumiy qilib aytganda Dinamo Samarqand jamoasida ham o'sha holat biroz hukmron bo'layotgandik. Balkim bugungi uchrashuv orqali bu devor ham buzilar, bu devordan ham oshib o'tilar. Hozircha ko'rinish yomon emas. Yana o'yin qoidasi buzildi. 42-chi daqiqa. Uchrashuv hakami
masofani nazorat qilish kerak edi. Oldinga qarab yugurayotgan bir pallada Agentov futbolchiga tekkan to'p orqaga qaytdi. Bu esa samarqandlik futbolchilarning e'tiroziga sabab bo'ldi, ammo jarayon to'xtatilmadi, o'yin davom etmoqda. Azimov to'pni oldirdi, o'f, olib qo'yishiga ham og'zigina qoldi, ammo mana bu yerda Erkin Boyguldayev texnik jihatdan o'ta chaqqonlik bilan Azimovga imkoniyat qoldirmadi. Shuvliga nisbatan qoidasini buzishdi. Yana qishda chalindi. Ulgurja o'rnidan turyapti. Branol minimal hisobda birinchi taymni yakunlab olsa ham Tiago MK uchun anchagina yaxshi natija hisoblanadi. Bor e'tiborni qarshi hujumga qaratib boshladi. Gol kiritib olgandan so'ng hozircha uddalay olishyapti. Mirjamol Qosimov to'p maydon tashqarisiga chiqib ketyapti. Qosimov burchakdan to'pni o'yinga kiritishi mumkin bo'ladi hozir. Taym oxirida samarqandliklar darvozasiga yana bitta maydon egalari to'p kiritadigan bo'lsa, ancha o'zlari uchun komfort holatini taqdim etgan bo'lishadi. Hozir yaxshi imkoniyat bor. Yaxshiboyev yugurib chiqdi, biroz to'dani buzgandek bo'ldi, to'zitgandek bo'ldi, ammo yana joyiga qaytyapti. Qosimovdan uzatma, yaqin burchakka yetkazib berilgan edi. Jamolning o'ziga to'p qaytdi, ikkinchi urinish. Bahodir Nasimov himoyachilarga yordamga kelgan ekan, u to'pni urib maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Ulgurjadan to'pni olib qo'yishdi. Adamboy Nurmatovga nisbatan Shohrux Ahmedovdan yana bir qo'pollik. Hozir yaxshi hujum shakllanishi mumkin. Jamol Qosimov yo'q, to'p o'tmadi, uzatma. Chunki Muratovda ikkita futbolchi oldinga chiqib ketayotgan edi, Nurmatov hamda Yaxshiboyev. Agar to'p ularga yetib kelganda edi, ikkalasi ham yaxshi pozitsiyada turgan edi, lekin to'p yetib kelmadi. O'yinda tashqari holat yo'q, ammo darvozabon bu to'pga bir bor ekan o'yinda tashqari holat. Qaysi birisi qoldi, yana Bahodirmi yoki Qadamboymi? Renat Nugmanov qanot hakami bayrog'ini ko'targan ekan. Qancha qo'shib beriladi? 1 daqiqa qo'shib berilib bo'lingan. Shoshilma kamajasur Muxtorov tomonidan.